Ветеринария ва чорвачиликни ровожлантириш давлат қўмитаси ҳамда қатор ҳамкор ташкилотлар томонидан Ўзбекистон наслли қуёнлари кўргазма ярмаркаси ташкил этилди. Пойтахтимиздаги ботаника боғида ўтказилган мазкур кўргазма тафсилотлари билан мухбиримиз Шахрибона Ҳожиева лавҳасида танишингиз мумкин. Ko'rgazmada 10 dan ortiq xorijiy mamlakatlardan keltirilgan 20 ga yaqin naslli quyonlar namoyish qilinmoqda. Masalan, qo'limdagi ushbu oppoq quyoncha karlik quyoni deyilar ekan. Assalomu alaykum. Aytingchi, ushbu quyonchamizning o'ziga xosligi nimada? Bu quyonlarimiz tez ko'payuvchan hisoblanadi, terisi va go'shti olinadi. Undan tashqari bizda velikan turkumiga kiradigan belgiyski flander mana O'zbekistonda umuman dunyo bo'yicha eng katta quyon hisoblanadi. 11 kilogacha bo'ladi. Har 3 oyda ko'payadi, 10-15 ta bolagacha beradi. Mana eng kichkina quyon yarmarkamizda chiqqan, bu dekorativ yo'nalishga kiradi. Mana ikkita zot, ikkita yo'nalish quyonni ko'rish mumkin. Eng katta yo'nalishdagi va eng kichkina yo'nalishdi. Ko'rgazmaning yana bir ahamiyatga molik jihati shundaki, unda yurtimizda shu paytgacha nasli mavjud bo'lmagan quyonlar ham bor. Masalan, mayin junlarning ko'rinishi bilan qoplonni eslatuvchi ushbu zotli quyon Belarusiyadan keltirilgan. Ma'lumot berilishicha, u bizning iqlimimizga tez va oson moslashgan. Mazkur quyon terisi bilan ham go'shtining foydaliligi bilan ham juda mashhur hisoblanar ekan. Bu zot Rex zoti bo'lib rangi akras deyiladi. Xudo xolasa O'zbekistonda bu rangini rek zotini ko'paytirishni boshladik. Boshlarida qiyin bo'ldi, chunki bu zax davlatlardan kelgan, bizni iqlimimiz sal issiqroq bo'lgani sababli boshida qiynaldik. Hozirda mana bu turgan bu rek zoti bu bolalari o'zimiz iqlimimizga urganib ko'payishni boshladi, o'zimiz iqlimimizga urgani bo'ldi bular. Yarmarka davomida quyon terilari va uning go'shtidan tayyorlangan turli xil yarim tayyor mahsulotlar namoyish qilindi. Quyon parvarishlashga doir master-klasslar ham o'tkazildi. Bir so'z bilan aytganda, ko'rgazma tadbirkor va xaridorlar uchun juda foydali kechdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysimsiz? Ko'rgazma yoqdimi sizga? O'zingiz ham quyonlardan xarid qildingizmi? Mana ertalabdan beri ko'rgazmani kuzatib, quyonlarni har xil turdagi quyonlarni ko'rdim. O'zim ham quyonchilik bilan shug'ullanaman, uyimda quyonlarim ko'p. Ayniqsa mana karlik yo'nalishdagi quyonlarim yo'q edi, mana hozir ko'rib qolib, shu karlik quyonni xarid qildim. Ko'rgazmada quyonlar uchun turli xil dorilar, vitaminlar hamda ular oziqlanadigan mahsulotlar ham namoyish qilindi. Shahribon Hojiyev va Asror Ibrohimov, yoshlar.